Dahshat. Benzema'ga Al-Nassr ko'z tikdi. Ancelotti Casemiro'ni ketishiga qarshi bo'lgan Perez qachon Real Madrid rahbarligidan ketishi ma'lum. Assalomu alaykum qadrli Real Madrid ishqibozlari, sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Ushbu roligimizga aytmasak ham Real Madrid uchun bir dona like tugmasini bosgan bo'lsangiz, unda biz boshlaymiz. Real Madrid ertaga Ispaniya Kubogi doirasida Villarreal bilan o'ynaydi. Ushbu uchrashuvni O'zbek telekanallari jonli efirda namoyish etmaydi. Biz siz uchun ushbu o'yinni Telegram kanalimiz orqali jonli efirda namoyish qilamiz. Real Madrid yangiliklari rasmiy Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Biz esa boshladik. Real Qatarda uchgan yulduzchalardan biriga og'zaki taklif bilan chiqdi. Dortmundning Borussiya klubi iqtidorli yarim himoyachisi Jude Bellingham Realdan og'zaki taklif oldi. Bu haqida Ispaniyaning Marca gazetasiga tayanib, Express nashri xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, Bellingham taklif etilayotgan shartnoma muddati va maoshi miqdori haqida og'zaki ma'lumot olgan. Real yarim himoyachi bilan tezroq kelishuvga erishmoqchi. Nufuzli transfer market portali ekspertlari 19 yoshli yarim himoyachini 110 million yevroga baholamoqda. Perez Real prezidentligidan qachon ketishi ma'lum bo'ldi. Ispaniyalik jurnalist Chiro Lopesning xabar berishicha, Real Madrid prezidenti Florentino Perez 2025-yilda o'z lavozimini tark etadi. Manbaga ko'ra, ispaniyalik funksioner klub stadionini rekonstruksiya qilish ishlarini yakunlashni klub oldidagi so'nggi katta burchi deb biladi. Perez ilk bor 2000-yil iyul oyida Real prezidentligiga kelgan. 2006-yil fevral oyida u iste'foga chiqdi. Florentino 2 marta 2009-yilda qaymoq ranglilar prezidenti bo'ldi va shundan beri o'z lavozimini egallab kelmoqda. Real Madrid La Liga'ning 16 turidan keyin 38 ochko bilan 2 o'rinda bormoqda. Madrid klubi chempionat peshqadami Barselonadan 3 ochkoga ortda qolmoqda. Kanalimizning doimiy hamkori AdinExpert Bookmaker kompaniyasi sizga katta koeffitsentlarni taqdim etadi. Kiring ro'yxatdan o'ting va o'z omadingizni sinab ko'ring va 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Omad manzili kommentariyada bo'ladi. Ancelotti Casemiro'ning MU'ga ketishiga qarshi chiqqan. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti yozda Manchester Unitedga 80 million yevro evaziga ko'chib o'tgan yarim himoyachi Casemiro'ni qo'yib yuborishni istamagani ma'lum bo'ldi. Diario As xabarga ko'ra, italiyalik mutaxassis braziliyalik futbolchining Old Traffordga sotilishiga qarshi chiqqan. Ancelotti jamoada Casemiro va Chuamini o'rtasida rotatsiya qilmoqchi bo'lgan. Biroq rahbariyat vaziyatni boshqacha baholadi. 30 yoshli futbolchi jamoani tark etish niyatida bo'lgani uchun qirollik klubi rahbariyati uning ketishiga to'sqinlik qilmadi. Casemiro joriy mavsum Angliya Premier Ligasida 15 o'yinda maydonga tushdi va o'z hisobiga 2 gol hamda 3 golli uzatma yozdirib qo'ygan. Bu braziliyalik futbolchining 2020-2021 mavsumdan keyingi faoliyatidagi eng yaxshi ko'rsatkichdir. Al-Nassr endi Benzema'ga ko'z tikdi. Saudiya Arabistoni klubi tarkibini kuchaytirish ishlarini to'xtatmayapti. Manbaning xabariga ko'ra, Cristiano Ronaldo ortidan uning sobiq jamoadoshi Karim Benzema Saudiya Arabistoniga taklif etildi. Osiyo vakilining jiddiy qiziqishiga qaramay, fransiyalik forward Ispaniyani tark etish niyatida emas va taklifni rad etishi kutilmoqda. Allaqachon portugaliyalik yulduz bilan katta bitim tuzgan Al-Nassr transferlar bozorida ko'proq marralarni ko'zlamoqda. Klub avvalroq PSG himoyachisi Sergio Ramos, Barcelona yarim himoyachisi Sergio Busquets va Benzemaning Madrid klubidagi jamoadoshi Luka Modrichga og'iz solgan edi. Biroq Benzemani qo'lga kiritishga bo'lgan har qanday urinish befoyda ko'rinadi. 2022-yilda oltin top sovrini sohibiga aylangan hujumchi 2009-yilda qirollik klubi a'zosiga aylanganidan buyon amaldagi Ispaniya La Ligasi va Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibiga juda bog'lanib qolgan. U futbolchilik faoliyatini poytaxt klubida yakunlamoqchi.
Biroz bo'lsa-da qiyinchiliklarni boshidan o'tkazayotgan Real Madrid o'ziga kelib olishi kerak, ammo bizda qiyin taqvim va yo'qotishlar yetarlicha. Sizningcha ertaga Real Madrid Villarrealni mag'lubiyatga uchrata oladimi? La Ligadagi mag'lubiyat alamini ola olamizmi? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Real Madridga esa omad tilab qo'ying, hozircha esa xayr, salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang.